Assalomu alaykum. Xabarlar uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, layk bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda 2020-yilda eng ko'p boylik orttirgan Rossiya milliarderlari aniqlandi. Alisher Usmonov nechinchi o'rinda? Yana bir shedevr. Shuhrat Abdurahmonov Mirziyoyev bilan muloqotda 10 daqiqa ichida 81 marta "muhtaram prezident" so'zini ishlatdi. So'nggi nuqta: Botir Qodirov Sherali Jo'rayevni o'g'li ekanligiga oydinlik kiritildi. Qirg'izistonlik bola Putindan nima so'ragan edi? Unga darhol Putindan sovg'a keldi. Ozodbek Nazarbekov Anvar Sobirovni ko'krak nishoni bilan taqdirladi. Shavkat Mirziyoyev davlat byudjeti to'g'risidagi muhim qonunni imzoladi. Hamdam Sobirov: "Qornim och holda konsert berardim". Endi esa batafsil. Shuhrat Abdurahmonov Mirziyoyev bilan muloqotda 81 marta "muhtaram prezident" dedi. Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonov O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga 81 marta "muhtaram prezident" dedi. Bu haqda gazeta.uz nashri xabar qildi. Manbaning xabar berishicha, Mirziyoyev yoshlar forumida ishtirok etib, yoshlar oldida turgan muammolar va ularni yechish yo'llari haqida gapirib o'tdi. O'sha tadbirda prezident ayrim viloyat hokimlari bilan videoaloqa orqali muloqot qilgan. Hokimlar o'z navbatida o'z hududlarida amalga oshirgan ishlari yuzasidan hisobot berdi. Andijon viloyati hokimi prezident bilan muloqot davomida yoshlar bilan ishlash, ularning bandligini ta'minlash va ularning muammolarini hal qilish borasida qilinayotgan ishlar xususida gapirib o'tdi. Viloyat hokimi o'z nutqi davomida juda ko'p marta "muhtaram prezident" iborasini ishlatgan. Gazeta.uz muxbirining hisob-kitobiga ko'ra, hokim prezident bilan muloqot davomida 10 daqiqa 21 soniya gapirgan va shu vaqt ichida viloyat rahbari 81 marta yoki har 7,6 soniyada bir marta ushbu iborani ishlatgan. Shundan so'ng Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov so'zga chiqqan. U 12 daqiqa 35 soniya davomida 22 marta "muhtaram prezident" so'zini ishlatgan. So'nggi nuqta: Botir Qodirov Sherali Jo'rayevni o'g'li ekanligiga oydinlik kiritildi. Botir Qodirov Sheraliyevich "Madaniyat va san'at fidokori" ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Juda ko'pchilik ilk bor Botir Qodirovni Sheraliyevich отчество sida ko'rayotgan bo'lsa kerak. Ushbu guvohnoma juda ko'p shubha va tortishuvlarga ham aniqlik kiritib berdi, menimcha. Chunki bundan roppa-rosa bir yil avval Botir Qodirov Sherali Jo'rayevning nikohsiz tug'ilgan farzandimi degan savolga Sherali Jo'rayevning kenja o'g'li Zohirjon Jo'rayev oydinlik kiritib nuqta qo'ygan edi. Bu bo'xton. Har safar shu haqda eshitganimizda biz oilamiz bilan kulib qo'ya qolamiz. Bunday mishmishlarni o'ylab topish Botir akaning onasiga ham hurmatsizlik deb hisoblayman, degan Zohirjon Jo'rayev. Bugun esa barcha o'zi uchun mutlaq boshqacha javob olgan bo'lsa, ajab emas. Botir Qodirov Sheraliyevich отчество sida ekanligi ma'lum bo'ldi. Xulosa o'zingizdan. 2020-yilda eng ko'p boylik orttirgan Rossiya milliarderlari aniqlandi. Alisher Usmonov nechinchi o'rinda? Forbes jurnali 2020-yilda boyligi eng ko'p o'sgan rossiyalik milliarderlarning reytingini tuzib chiqdi. Reytingning birinchi o'rnida senator Sulaymon Kerimov joy olgan. U bir yilda 11,5 milliard AQSh dollariga boyigan. Uning boyligi o'sishiga oltin narxining yil davomida yuqorilashi sabab bo'ldi. Hozirda Kerimov va uning oilasining boyligi 20 milliard 900 millionni tashkil etadi. Ikkinchi o'rinni NLMK hamraisi Vladimir Lisin egalladi. Yil davomida uning boyligi 5,4 milliard dollarga o'sib, 26,2 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Lisiyning boyligi ortishiga po'lat narxlarining ko'tarilishi sabab bo'lgan. Uchinchi o'rin Yumez Holdings hammuassisi Alisher Usmonovga nasib etdi. Bir yil ichida u 3,6 milliard AQSh dollariga boyidi va hozir uning boyligi 16,1 milliard dollarga baholanmoqda. Ro'yxatning boshqa a'zolari singari Alisher Usmonovga ham metallurgiya mahsulotlarining narxi ko'tarilishi yordam bergan. Qayd etilishicha, boyligi 2020-yilda eng ko'p o'sgan 10 ta rus milliarderlarining boyliklari jami 33 milliard AQSh dollariga o'sgan. Ozodbek Nazarbekov Anvar Sobirovni ko'krak nishoni bilan taqdirladi. O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov Anvar Sobirovni ko'krak nishoni bilan taqdirladi. Bu haqda O'zbekiston davlat filarmoniyasi matbuot xizmati xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, Anvar Sobirov milliy qo'shiqchilik san'atiga ulkan hissa qo'shib, yangi qo'shiqlar bilan ushbu san'at turini targ'ib etishdagi xizmatlari uchun "Madaniyat va san'at fidokori" ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Anvar Karimovich, sizni milliy qo'shiqchilik san'atiga ulkan hissa qo'shib, yangi qo'shiqlar bilan ushbu san'at turini targ'ib etishdagi xizmatlaringizni inobatga olib, Madaniyat vazirligining "Madaniyat va san'at fidokori" ko'krak nishoni bilan taqdirlanganingiz bilan butun jamoamiz nomidan tabriklab qolamiz, deyiladi xabarda. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasining 2021-yilgi davlat byudjeti to'g'risidagi qonunni imzoladi. Qonun bilan respublika byudjetidan 2021-yilga mo'ljallangan birinchi darajadagi byudjet mablag'lari boshqaruvchilariga ajratiladigan mablag'larning maksimal miqdori tasdiqlandi. 2021 yil uchun individual to'lovlarning quyidagi stavkalari tasdiqlandi. Mol mulkni ijaraga beradigan jismoniy shaxslar uchun belgilangan minimal ijara stavkalari. Ayrim turdagi tovarlarning chakana savdosi huquqi uchun chegara yig'im stavkalari. Avtotransport to'lovlari stavkalari. Prezident imzolagan ushbu qonun 2021 yil 1 yanvardan kuchga kiradi. Hamdam Sobirov: "Qornim och holda konsert berardim". Mango guruhining a'zosi, xonanda va bastakor Hamdam Sobirov Daryo internet nashri uchun eksklyuziv intervyu berdi. Suhbat davomida Hamdam Sobirov Mango guruhida mashhurlikka erishgan davrida oilasiga moddiy yordam bera olmagani, konsert dasturlarida qorni och holatda qo'shiq aytgani haqida so'zlab berdi. "Onam Mangoda chiqqanimni televizorda ko'rganlar, juda xursand ham bo'lgan edilar. Lekin mening Mangoda chiqishim hayotimizga hech qanday o'zgartirish olib kelolmagan. Iqtisodiy jihatdan oilamiz qiyin vaziyatga tushib qolganda men olib chiqib ketolmaganman. Masalan, shunday vaziyatlar bo'lib qolganki, hatto oilamga kerak bo'lganida 100 ming so'm ham topib berolmadim. Lekin o'sha payt Mango guruhida qo'shiq aytardim. Hamma taniydi, men bilan muxlislar rasmga tushadi. Tasavvur qiling, konsertda hamma men bilan rasmga tushyapti. Menga 'Sen zo'rsan-da, hech kimni pisand qilmaysan' deyishyapti. Lekin ishonasizmi, o'sha vaqtda cho'ntagimda bir tiyin pulim yo'q, qornim och edi. Tezroq borib nimadir yeyman deyman, lekin bu vaziyatni hech kim tushunmaydi. Odam yulduz bo'lishi mumkin, lekin yulduz odam doim boy bo'ladi degani emas. Hamma yulduzlar ham boy emas. Bu narsani qanday baholashni men bilmayman." Hamdam Sobirov, xonanda, bastakor. Qirg'izistonlik 7 yoshli maktab o'quvchisi Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putindan Gazprom va Rosneft aksiyalaridan sovg'a qilishni so'ragan edi, deb yozmoqda argumenty.ru. Kreml ko'p kuttirmay bolakayga Tula prayniklarini sovg'a qilib jo'natdi. Qolaversa, prezident dastxati tushirilgan portret bilan termokrujkani ham. Voqea ijtimoiy tarmoqlarda hazilga aylanib ketdi. Maktab o'quvchisiga praynik, qolgan xalqqa esa. Xullas, rus xalq maqoli yangicha talqinda. Runetkadagi ko'pchilik qaror to'g'riligiga pisanda qilgan. Bola boshidan tilanib o'rganmasin, qolaversa, o'zga mamlakat fuqarosi ekan. Neft va gaz esa konstitutsiyada yozib qo'yilganidek, har bir reklamada bot-bot takrorlanganidek rus xalqining mulkidir, deb yozmoqda xabar.uz.